Bugun ancha haqiqatlar ochildi. Keyin biz kosmetologga kelib, kuy bu Lolita deb o'zimizga qaramamiz. O'ylamagan odamlarimdan o'ylamagan narsalar chiqibdi. Mana haqiqatlarni ochib oldik. Endi xudo xolisi bu yoqiga Ertalab nechagacha ochdik, shuni ham ayting. Ertalab soat 4gachamidi? 4gacha gaplashibmiz. Soat 10 dan 4gacha, 10midi, 8midi? Ana, litso qo'ymasangiz ham chiroyli ekanman. Hali qo'yavering, yani kuy bu Lolita deng, ko'z tegib qolmasin. Xudoyim, insonlar aldamanglar, aldayotgan narsalar mana chiqib kelar ekan baribirga. Xullas, bitta narsani aytaman. Kim nima qilsa, nima qo'ysa, fitna qilib yurib, har xil gaplarni yig'ib, orqadan urushtirib qiladigan odamlar, kupana-supanalar, o'zingizlarga bitta gap aytaman. Qo'yib ol Lolita. Lolitalar deb qo'ying. Lolitalar juda ko'p. Xullas, niyatingizga yetamadinglar. Tushundinglarmi? Hammaga xayrli kun. Yulka Zaripchika, nima deysiz? Shu yerdaman. Biz kosmetologdamiz. Kuzatinglar, qolgan narsalarni keyin beramiz. Sizlarga shpionlar haqida gapimiz bor. Zo'r gaplarimiz bor. Davaychi, kuzatinglar. Bitta xitri xotinning orqasidan o'zini nima qasdi bormi, nimasidir bor xotindi deb qancha janjal bo'ldi. Bitta xotinning kasriga shuncha odam strayt qildi. O'zi bunday qilib chala-chulpa qilib kechirim so'rab qochib ketdi. Kasriga qolgan men bo'ldim. Xitriye, boje moy, to'g'ri aytarkan, ikki tomonni eshitib turib, keyin xulosa chiqargan deb. Bunaqa aferistlarning gapiga umuman ishon bo'lmaydi. Shuncha bolani zaharladi, deb baqirib chiqqanlar hammasi yolg'on ekan. Представляете? Я просто в шоке o'tirib, voy bilad deb hayron qolibman. G'iybatchi xotinlarga umuman ishonib bo'lmaydi. Ertaga podrobno aytib beraman. Assalomu alaykum Instagram xalqlar do'stligi saroyi. Yaxshi yotib turdinglarmi, yaxshi dam oldinglarmi, shirin tushlar ko'rdinglarmi? Nima gap, nima so'z, nima yangilik? Bugun uyquga to'ymadim shekilli. Yo erta turib oldim. Какая-то каша-малаша miyada. Kecha men sizlarga bir voqeani aytib beraman deb kech bo'lib ketgani uchun gapirmagandim. Короче, bundan 2 oy oldin bitta situatsiya bo'ldi. Menga bitta kosmetolog chiqdi, shunaqa gaplar, kichkina bolalar ko'p, bolalar zaharlanibdi, bitta doktor aldabdi, unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti. Juda ham ko'p bolalar zaharlangan, ikkitasi o'lib qolgan, ko'pchiligi komaga tushib qolgan deb rosa vahima qilishdi-da. Menga chiqarib bering shu videoni, iltimos, bolalar haqqa onasi iltimos qilyapti. Deganim uchun, voy o'lay, shunaqa bo'layotgan bo'lsa, mayli o'lib ketsin deb chiqaruvdim videoni. O'zi обычно pastradavshilar bilan gaplashib chiqarardim, vahima qilishib, bu chiqaring iltimos, hamma blogerlar hozir chiqaryapti, chiqaring siz ham. Sizni odamlar ko'p ko'radi, bilishsin, xalqlar ehtiyot bo'lsin desa, men ham pastradavshilarni ko'rmasdan shu videoni chiqarib yorib, askarbilat qilib, sen konchiный doktorsan, ering bunaqa deb chiqarib tashladim videolarni. Оказывается, bitta shimara urushib qolib u qiz bilan dushmanlik qilganmi, nima qilgan, hamma yo'lda ommaga olib chiqib, kimlardadir. Kecha men sizlarga bir voqeani aytib beraman deb, o'zi обычно pastradavshilar bilan gaplashib chiqarardim, vahima qilishib, bu chiqaring iltimos, hamma blogerlar hozir chiqaryapti, chiqaring siz ham. Sizni odamlar ko'p ko'radi, bilishsin, xalqlar ehtiyot bo'lsin desa, men ham pastradavshilarni ko'rmasdan shu videoni chiqarib yorib, askarbilat qilib, sen konchiный doktorsan, ering bunaqa deb chiqarib tashladim videolarni. Оказывается, bitta shimara urushib qolib u qiz bilan dushmanlik qilganmi, nima qilgan, hamma yo'lda ommaga olib chiqib, kimlardadir topib, hech kim o'lmagan, hech kim zaharlanmagan, pastradavshi yo'q. Mana shuncha paytdan beri gapiramiz, pastradavshi birorta odam chiqqani yo'q. Shu bilan keyin o qizlar bilan gaplashib qoldik, o'sha doktor bilan gaplashdik, xo'jayini bilan gaplashdik. Оказывается, reklamasini pulini bermaganmi, nimadir bo'lgan. Короче, ikkosining orasida gap qochib qolgan bitta qizdek orqasidan. Keyin nima bilmadim, shantaj qilganmi, nima qilgan. Короче, shov ko'tarib yuborgan. Diplomi yo'q, litsenziyasi yo'q, unaqa, bunaqa.
u qiz manaqa shuncha odam zaharladi. Оказывается, qonun bo'yicha bu qiz sudda ham yutib chiqqan, hech qanaqa hech kimga zarar ko'rsatmagan, har doim hammani поддерживать qilib, даже бесплатно lechit qilgan ba'zi bir bolalarni. Bilmayman, nima sababdan buni majburlab menga chiqartirishdi. O'zlari gapira olmasdan menga gapirtirganda, короче. Keyin bu qiz bilan gaplashib qoldik, o'sha doktor bilan. Normalniy, adekvatniy qiz, hamma yo'qda tushuntirib berdi. Diplomlari ham bor ekan, litsenziyasi ham bor ekan, mana menga qo'yib qo'yaman. Nima sababdan meni podstava qilishdi bu qanjiq itlar, men bilmayman. Я просто в шоке. Men bu qanjiqlarda ikkita qanjiq shimaralarning orqasidan yomonga chiqib qoldim, ishonasizlarmi? Вообще капец. Всегда говорят: проверяй. Men duramanda. Ikkita bolacha o'lib ham qoldi. To'rttasi komada. Desa men ham rostdan aka shekilli deb chiqarib yoribman. Оказывается, нету o'lgan bolachalar ham yo'q, komaga tushganlar ham yo'q, пострадавшийlar ham yo'q. Umuman yo'q. Bilmayman bu xotin nimaga bunaqa shumixa ko'tarib, reklamasini pulini bermagan shekilli go. O'shanchinoq shumixa ko'targanim deb o'ylayapman endi. U qiz bilan kechasi bilan gaplashib chiqdik. Juda ham yaxshi, adekvatniy qiz. Munisa opa, bir gaplashib ko'ring. Bu yaxshi qiz, bu yaxshi qiz. Oilasini men juda ham yaxshi taniyman. Ziyoli oila dedi, gaplashdik. Normalniy, adekvatniy qiz. Так что internetda chiqayotgan har xil gaplarga ham ishonavermanglar ekan. Даже men ham qarmog'iga bularni aferistlarni ilinib qoldim. Necha kundan beri o'sha menga chiqqanlar bilan gaplashyapmiz. Dalillar qani? Desam, to'lqa yuzi yopilgan video jo'natishadi. Qani? Komaga tushib qolgan bolachalar qani? Jalba qilayotgan xotinlar qani? Delo ochilgani qani? Nimaga mana sudda yutib chiqishibdi-ku bu doktor? Hech qanaqa aybi yo'q ekan. Nimaga gapirtirdinglar meni desam, bor, oxiriga yetish uchun vaqt kerak. Oxiriga yetish uchun vaqt kerak. Bitta oilani buzib yuborishiga sal qoldi bu g'iybatchilar, bilasizlarmi? Normalniy, adekvatniy oila, normalniy qiz. Bir chiroyli ishlab yurgan qizni просто hayotini ikkita g'iybatchi, hali amiqichigan oilasini buzib yuborishiga sal qoldi. Yana meni qo'shib qo'yishgan bergan. Iltimos, o'lyapti, bolalar o'lyapti. Men ham chiqarib yuboribman. Bu doktor qiz menga adekvatni tushuntiryapti. Opa, mana kuchugingiz biror narsa bo'lib qolsa, birorta doktor aybdor bo'lsa, teshib tashlaysiz suv eshiklarida, to'g'rimi deyapti. Ha, to'g'ri deyapman. Qani o'sha пострадавший onalar nimaga prezidentni, prokuraturani, prezidentni anaqasini buzib kirishmayapti? Bolalar komaga tushib qolgan bo'lsa, yo o'lib qolgan bo'lsa, yo meni aybim bilan biror narsa bo'lgan bo'lsa, qani o'shalar? Qani nimaga chiqishmayapti? Ommaga chiqmayapti? Yo'q, ular ichidan to'qishib menga qarshi ish qilishyapti shunaqa. Men hammasini deydi, tuhmat qilishgan deb заявление yozib berganman. Hammasiga delo ochilgan deydi. Keyin men ko'rdim u dellar rostdan ham tuhmatga delo ochilgan hammasiga. Haqoratga, tuhmatga. Представляете? Takoy laxatronga men tushib qoldim. Bolalar, yaxshilik ham qilavermay ekan hammaga. Hamma iltimos qilgan videoni ham chiqarma bo'lmas ekan chiqarib. Hozir lichkamga kirib, o'qib chiqyapman-da. Sen ham sotildingmi? Sen ham sotildingmi? Noto'g'ri gapiryapsan. Uni hamma blogerlar chiqargan. Пострадавшийlar ko'p deb yozyapti. O'sha opa bilan men gaplashganimda aytdiki, opa videoyimni qo'ying dedi. Birorta пострадавший chiqib meni ham shunaqa qilib aldagan yo bo'lmasa meni ham shunaqa qilib bolam kasal qilgan deydigan bo'lsa, men o'zim bo'ynimga olib, sizni boshchiligingizda o'zim davolab beraman bolasini dedi. Birorta inson menga yozgani yo'q. Birorta odam menga yozmadi. Meni bolamni shunaqa qilgan deb. Qayerdan topishgan bu doказательствоlarni? Har bitta xotinda yuzi yopiq. Yana shunaqa ekan-ku deb aytganlarga jo'natsam, videosini jo'natyapti. Mana rost deb. Birortasini yuzi ko'ringani yo'q, birortasini doказательствоsi yo'q, yo menga chiqmayapti hech kim. Так что hammasi yolg'on ekan. Ishonmanglar internetda chiqqan gaplarga. Hammasi yolg'on. Meni просто voyda deyishodi, men ham voy bolalar o'lyapti ekan deb chiqarib yuboribman. Munisa Rizayeva menga aytgandi, ishonmang bularga, bu qizni men juda ham yaxshi taniyman. Ishonmang blogerlarga, yolg'on gapirishyapti. Yo'q, mana doказательство bor ekan debman. Mana men o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Agar meni kuchugimni birorta больницаga olib borsam, doktorda aybi bilan biror narsa bo'ladigan bo'lsa, men prokuratura, savjilik hech joyda qoldirmay ilma teshik qilib tashlayman. Prezidentga ham chiqaman kerak bo'lsa, meni kuchugimni kasal qilib qo'ydi deb.
u farzand haqida gap ketyapti. Onasi xudoga soldi, mayli o'tib ketdi, o'sha o'tib ketdi demaydi-yu, agar u qizda aybi